Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu birinchi xonalari misoli qabrda birinchi qoziladigan ayvoni bo'ladi. Mana shu birinchi qoziladigan ayvoniga o'xshab qilingan ayvonlari. Mana shundoq kelganingizda mana xuddi qabrni tuynugi ochilib mayit qo'yilgan joy bo'ladi. Xuddi shu tuynugi ochilib mayit qo'yilgan joyga o'xshab qilingan. Mana ichkariga kirsa, xuddi misoli qabrga kirgandek bo'ladi. Bismillah. Mana xuddiki misoli qabr. Inson qabrda qay holatda yotsa, xuddi shu holatga qilingan. Mana shu yerga kelib inson mana shundoq o'tirib, o'tganlarga 2 oyat Qur'on o'qib, mana tafakkur boshlanadi. Ya'niki inson mana shunday qabrda yotadi. Qabr mana shunday, mana biz hozir fonar bilan yoritib turibmiz. Lekin aslida qabr qop-qora bo'ladi. Qop-qorong'i bo'ladi-da. Endi bu qabrimizni yorug' qiladigan nima desa, bu holi hayotligimizda qilgan ehsonlarimiz, o'qigan Qur'onlarimiz, xayrli ishlarimiz tufayli qabrlarimiz nuru munavvar bo'ladi. Endi ana shunday qabrlar nuru munavvar bo'lishligi uchun inson holi hayotlik paytida ko'p yaxshi ishlar qilish kerak. Ana shu yaxshi ishlardan bittasi Qur'on o'qish kerak, shariat ahkomlariga rioya qilish kerak, xayr ehsonlarni, nafl ehsonlar ko'p qilsa, qabrda farovon hayot, farovon yashashlikka, ya'ni farovonlikka olib keladi. Ya'ni qabri farovon bo'ladi, nuru munavvar bo'ladi, qabri keng bo'ladi. Ana shu ma'noda bu chilaxona qilingan. Ya'niki insonlar qabrini ko'rsin, ibrat olsin degan maqsadda. Mana keyin ichkariga qarab kirib ketavergan, ya'niki inson o'zini qalbiga qarab, qo'rquviga qarab, ba'zi insonlar ichkariga kirib ketadi. Nima uchun desa, u oxiratga tayyor bo'ladi. Qabrdan qo'rqmaydi. Ba'zi insonlar shu xonaga ham kirishga qo'rqadi. Nima uchun? Ya'niki qabr bosib qolsa, ya'niki bu bino bosib qolsa degan fikr bo'ladi, qo'rquv bo'ladi. Ana endi qalbida iymoni mukammal bo'lsa, ya'niki oxiratga tayyor inson bu narsalardan qo'rqmaydi. Ya'niki u insonni qo'rqita olmaydi-da. Ya'niki u inson tayyor oxirat nimasiga, safariga. Qarang, qora aka, gapingizni bo'ldim. Endi hozir nechta xona bor yana bundan keyin? Endi bundan keyin yana 3 xonasi bor. 3 xonasi bor. Buni qilishdan maqsadki, inson bu yerga o'tirgandan keyin ichkariroq kirib boradi, ya'niki o'zini yana ham mukammal tayyorlash maqsadida. Qabrga tayyorlash maqsadida. Endi oxirgi xonalar misoli qabr qilib tor qilingan. Ya'niki qabr tor bo'lib qolishi ham mumkin. Ana shunga ham o'zini tayyorgarligini ko'rib boradi. Ya'niki bu holi hayotligida paytda qabrga tayyor bo'lgan inson albatta qabrda bo'ladigan so'roq savollarga oson javob berib o'tib ketadi. Ya'niki uni tasavvurida, tafakkurida bo'ladi-da. Ya'niki u har holatida qabr hayotini o'ylab turadi. Endi misol uchun, hozir endi ochiq qabr desa ham bo'ladi, buni to'g'rimi? Xuddi shunday ochiq qabr. Ochiq qabr. Insonlarga ibratgoh degan ma'noda ham bo'ladi, aytsa bo'ladi, ibratgoh. Ya'niki inson qabrni ko'rmoqchi bo'lsa, qabr qandayligini bilmoqchi bo'lsa, shu chillaxonaga kelib ozroq bir yarim soat o'tirib ketsa, qabr hayotini batamom tushunib oladi. Agar yotsa ham bo'ladi-da, kirib misol uchun sal aytganingizdek bir tafakkur qilish uchun. Ha, endi qarang, bu yerga kelgandan keyin iloji boricha tahorat holda kelib, birinchi o'tganlarga Qur'on o'qib, keyin shu bilgan zikrlarni qilib, zikr qilib o'tirsa, ana uni qalbida asta-asta tafakkur boshlanib, ya'niki dunyo ishlarini batamom unutadi. Batamom unutadi, qalbi, ruhi Allohga bog'lanib turib, Alloh bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Ana shundan keyin u insonning qalbida, oxiratga nisbatan muhabbat uyg'onadi. Ya'niki bu dunyoni o'tkinchiligini, bu dunyoni bizlar uchun ozgina vaqtga ijaraga berilganligini tushunib yetadi-da.